mushkul kushot va bibi seyshanba haqida dinimizda nima deyiladi hozirda asosan ayollar o'rtasida joriy bo'lgan Mushkul mushkulkushot va bibi seyshanba haqida dinimiz nima deydi Bismillahirrohmanirrohim. mushkul kushot mushkul qiyin kushot ochuvchi qiyin qiyinchiliklarni qiyin ochuvchi mushkullik va chigalliklarni yechuvchi ma'nosini bildiradi mushkul kushot va bibi seshanba mushkullarni osonlashtirish maqsadida qilinadigan xurofot amallardan hisoblanadi aslida mo'min musulmon odamning hayotidagi har bir jabhasi qur'oni karim va sunnati nabaviya ko'rsatmasiga muvofiq bo'lmog'i lozim ushbu ikki manbaga zid kelgan har qanday e'tiqod yoki urf odat rad etiladi عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. أخرجه البخاري ومسلم. عائشة رضي الله عنها أنا مزدان رواية خلينجان حديث شريفة، رسول الله صلى الله عليه وسلم كم بزنين undan bo'lmagan narsani yangitdan paydo qilsa u rad etilgandir deganlar imom buxoriy va imom muslim rivoyat qilishgan mushkul kushod qiluvchi ya'ni bandaning boshiga tushgan qiyinchilikni yengil qiluvchi mushkul ishlarni kushoyish etuvchi zot yagona alloh taoloning o'zidir shuning uchun bibi mushkul kushod yoxud bibi seshanba degan marosimlarni qilishning dinimizga mutlaqo aloqasi yo'qdir boshiga og'ir ish mushkul tushgan mu'min musulmon payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan kelgan sahih rivoyatlar asosida qur'on oyatlaridan o'qib salovatlar aytib Alloh subhanahu va taoloning o'zidan mushkulni oson qilishni so'ramog'i lozim vallohu alam o'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hayati